bilsen kim yig'laydi. 48-bob. Tushun. O'z oldingi maqsad qo'yish muhim masala. Aksariyat notiq va yozuvchilar siz uchun o'z oldingizga maqsadlar qo'yib yashash qanchalar muhimligini ta'kidlaganlari holda bunday yondashuvning qudratli jihatiga izoh bermaydilar. Nari borsa, o'z maqsadlaringizni qog'ozga tushirsangiz, mo'jiza yuz beradi qabilidagi gaplar bilan kifoyalanadilar. Menimcha, hayotning barcha sohalarida o'z oldingizga aniq, ravshan maqsadlar qo'yib yashash 3 sabab tufayli juda foydali. Birinchidan, bu mavjud vaziyatda variantlar mo'lligi sabab murakkablashib ketgan o'z olamingizda diqqat e'tiboringizni aynan bosh maqsad sari yo'naltirish tuyg'usini tiklaydi. Bizning asrimizda juda ko'p narsani bir vaqtning o'zida amalga oshirish talab etiladi. Diqqatimizni jalb qilishga ham haddan ortiq ko'p chalg'ituvchi omillar raqobat olib boradi. Maqsadlar esa istaklarimizni aniqlashtiradi va bu bilan faqat orzumizga boshlab boradigan ishlarga butun e'tiborimizni jamlay olishimizga ko'maklashadi. Agar siz o'z oldingizga aniq maqsadlar qo'ya olsangiz, asosli va to'g'ri yechimlar uchun asos yaratgan bo'lasiz. Agar qayoqqa borayotganingizni aniq bilsangiz, o'zingizga natijani yaqinlashtiradigan mashg'ulotlarni tanlab olish ancha oson kechadi. Maqsadlaringizni yozib borsangiz, mo'ljalingiz ham oydinlashadi. Nimani orzu qilayotganingizni aniqlashning birinchi qadami uni ifodalashdir. Qator romanlar muallifi Sol Bellow aytganidek, reja va maqsadlar hayotni xavotirlardan xalos etadi. Agar maqsadlaringizga erishmoqchi bo'lsangiz, bu jarayonda amalga oshiradigan xatti-harakatlaringiz bir lahzalik kayfiyatlaringiz hosilasi emas, balki hayotingizdagi sizga yuklangan vazifalarga asoslangan bo'ladi. O'z oldingizga aniq maqsad qo'yib yashashning ikkinchi foydali jihati bu sizga imkoniyatlarni qo'ldan chiqarmaslik shart-sharoitini yaratishdir. Bu usul amalda o'zingiz orzu qilgan shaxsiy, xizmatdagi va ma'naviy hayotingizni shakllantirish yo'lida albatta foydalanishingiz lozim bo'lgan yangidan yangi imkoniyatlar topish istagini ohanrabo kabi o'ziga tortadi. O'z oldingizga aniq maqsad qo'yib yashashning 3-chi foydali jihati shundaki, aniq belgilangan maqsadlar sizni yaratuvchanlik yo'liga boshlaydi. Ular sizni o'z ustuvor yo'nalishingizga mutanosib tarzda xatti-harakat qilishga ilhomlantiradi. Natijada siz o'z-o'zidan qulay sharoit kelishini kutib o'tirmasdan, aslida ham bunday holat kamdan-kam uchraydi. Turmush tarzingizda o'zgarishlar yasay boshlaysiz. Sizni o'ziga jalb etadigan va faoliyatga rag'batlantiradigan maqsadlarni tanlang. Bu o'z hayotingizdagi ishtirokingizni yangi darajaga ko'tarish va kundalik yumushlarga ko'proq kuch-quvvat sarflashning eng yaxshi usullaridan biridir. Shu sababli o'zingizga ko'lamdor maqsadlarni tanlang. Siz o'zingiz orzu qilgan darajadan ko'proq moddiy va ma'naviy boy bo'la olmaysiz. Yoki reklama dahosi David Ogilvy e'tirof etgani kabi, hammasi beysboldagidek. To'pga tantiqlik qilib o'tirma. Stadion hududidan yiroqlarni ko'zla. Ko'kda istiqomat qilayotganlar jamiyatiga qarab uloqdir.